Студио Мега Браво Медиа. Xonimlar va janoblar, hamshaharlar, bizni ekran orqasida kuzatib turgan aziz muxlislar, do'stlar. Qarangki, ko'taringki kayfiyatda yurtimizda, shahrimizda bayram shukuhi o'rib turibdi. Yillar birin-ketin bir-birini quvlab o'tib, 20-chi yilni ortga qoldirib, 21-chi yilni ko'taringki kayfiyatda kutib oldik. Ko'rib turganingizdek, archamiz bezatilgan ertak qahramonlari archa yonida bolajonlar, ota-onalar, hamshaharlarimiz gavjum, albatta ertak qahramonlari bilan birgalikda. Xuddi shunday ko'taringki kayfiyatda biz sizga bugun tilaymiz yangi yilni birinchi kuni, qolaversa juma ayyomida xonadoningizlarga xotirjamlik, osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch bo'lsin. O'tgan 2020 yilda pandemiya davrlarini kechirib o'tdik. Pandemiyamiz qolsin ortga. Har birimizni xonadonimizda sog'lik hukmronlik qilsin. Azizlar, qolaversa cheksiz tugalmas xonadoningizlarga baxt tilab qolamiz. Har biringizni o'ylagan orzularingiz, niyatlaringiz 2021 yilda ushalsin azizlar. 2021 yil barchamizga omad, ishlarimizga rivojlar olib kelsin. Bugungi ajoyib kunda Mega Bravo Media studiyasi hamkorligida, qolaversa bugungi kunni shodiyona tarzda kutib olayotgan Tojinor onajonimiz tavallud kunlari bilan muborakbod etmoq uchun Shavqiy ko'chasi tomon yo'l oldik. Azizlar, obyektivdan, ekranlardan uzoqlashmang, bizni kuzatib boring. Aziz do'stlar, aziz oyni jahon orqali kuzatib turgan muxlislar, mana biz manzil tomon yetib keldik. Professional operatorlarimiz, mohir tasvirchilarimiz, Mega Bravo Media yigitlari bilan birgalikda Tojinor onajonimizni bugungi muborak ayyomlar bilan qutlab, ularni bugungi kunlari, tavallud kunlarini tarix zarvaraqlariga muhrlamoq niyatida. Qani ketdik ichkariga. Darchiksam o'tirib yonimda yotgan, bu mening onam
barchalarga, aziz qadirdonlar, aziz hamshaharlar, aziz do'stlar. Yangi yil muborak bo'lsin. Rahmat. Kayfiyatingizlar a'lomi? Rahmat. Ana shu kayfiyat yil davomida siz azizlarni tark etmasin. Endi onajonimizga yuzlanamiz. Onajonim, bugun tavallud kuningiz muborak bo'lsin. 72 bahorni ko'ribsiz. Alloh nasib. 80lardan sakrab, 90da to'qnashib, 100la yuzlashib, hoji ayajon bo'lganingizda, farzandlaringiz qurshovida bundayda chiroyli dasturxonlar yozish nasib aylasin. Endi onajon sizga bir savol bilan yuzlandim. Topikchi, sizni bugungi muborak kuningiz bilan tabriklab, samimiy niyatlarni kim tomonidan bildirmoq uchun keldik? Qizim Surayyo, necha yildan beri meni o'sha Rossiyaga ishladi, uyli joyli bo'ldi, ikkita bolasini o'zim katta qildim. Mana voyaga yetib, tas 11da bitirdi, tas 8ga o'qiyapti. Xudoga shukr, 7 qizim bor aynalay, 7 kiyovim bor, 1 o'g'lim bor, kelinim bor. Xudoga shukr, men juda ham baxtiyor aynalayman. Qizlarimdan ham, kiyovlarim tillo mani, o'g'limdan ham zo'r kiyovlarim. Hammasi 3ta nevaram bor, 6ta evaram bor. Xudoga shukr, hammasi yaxshi, mana o'sha qizlarimga ish qilib, shularni mana shunday kunga yetkazgan mana qizlarim har doim yonimga turadi. Yotsam ham, tursam ham hammasi yonimga. Rahmat shularga, aynanay, mana shularni tarbiya qilganim uchun. Shunga voyaga yetkazdim, 7 qizni 7 joyga berib, hammasini rahmat eshitganman, hech qasdan ag'lat eshitmaganman, xudoga shukr. Mana shularni borligida mana shu yoshga kirib yuribman, aynanay. Mani ham juda yomon kasal bo'ldi, mana shular oyoqqa turib oldi mani, aynanay. Shular uchun yashadim, sizlarni ham umrlari zo'r bo'lsin, yuzlarga kiringlar, bundan ham mansablari ziyoda bo'lsin, aynanay, ilohim. Sizlar ham ivora, kivoralarni ko'rib yuringlar, hamma vaqt yaxshiliklarni ko'ringlar, sizlar ham menga o'xshab bolajonim. Rahmat onajonim, samimiy niyatlar o'zingizga hamroh bo'lsin, duolaringiz ijobatini topsin deymiz. Onajonim, bugun yangi yilning birinchi kuni, qarangki juma ayyomiga duch kelibdi. Ayni biz namoz vaqtiga tashrif buyurdik. Bugun qizingiz haqiqatdan Surayyo opamlarni nomlaridan keldik. Surayyo opamlar, qolaversa barcha farzandlaringiz sizga ikki dunyo saodatini tiladilar. Onajonim davlatim, onajonim jannatim, onajonim suyanch tog'im, onam duolari har nega qodir, bizni asraydi dedilar. Qolaversa bugungi muborak ayyom bilan tabriklab, ikki misra she'r o'qib berishimizni iltimos qildilar ijozatingiz bilan. Quyoshimsiz boshim uzra mehrin sochgan, qanotimsiz sahrolaru qirdan oshgan, jigarbandim baxtim debon jondan kechgan, jondan aziz suygan mehribonim onaginam. Aytgan pandu hikoyangiz ko'p hikmatdir, oq suti pok tarbiyangiz beminnatdir. Borligingiz bu dunyoda bir davlatdir, jondan suygan mehribonim onaginam. Kelsaniki zahmat xaligiz qoshingizga, asrab bizni ko'tardingiz boshingizga. Azimanmi, azimanmi bir tomchi ko'zdan oqqan yoshingizga, jondan suygan mehribonim onaginam. Siz kelsangiz yashnar mudom qalbim o'yi, siz bo'lsangiz yangrar qalbim kuyi. Qarzdordirman oldingizda umr bo'yi, jondan suygan mehribonim onaginam. Ketar bo'lsam hamki bugun sizdan yiroq, sizlar bilan ketgan qalbim biroq, Allohdan men umr so'radim sizga uzoq uzoq. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, jondan suygan mehribonim onaginam deya biroz qarsaklar bilan tabriklab qo'ydilar. Surayyo opamlarni ham
Misol bir yurtlarda Alloh o'zi panohida asrab, kasbkorlarga barokat bersin. Siz azizlarni bugun g'olida muhtaramamiz Tojinor onajonimizni tavallud kunlari, qolaversa yangi yilni birinchi kuni bilan chin qalbdan muborakbod etaman. Xonadoningizlarda xotirjamlik bo'lsin. Tinchlik hukmron bo'lsin. Baxt hech qachon tark etmasin. Sog'lik taxti, dunyo baxti siz azizlarga hamroh bo'lsin. To'lgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Onajonimizga mana shunday ajoyib go'zal guldastalarni Surayotimiz nomlaridan olib keldik. Gulday ochilib yursinlar. Chehralarda tabassum hech qachon tark etmasin. Endi sovg'alar studiya. Demak, sovg'alarni Surayyo opajonimiz telefonlar berib yubordilar. Ko'rib turganingizdek, onajon bilan har doim muloqotda bo'lishlari uchun Alloh karomidan kim qilmasin, kasblarga barokat bersin. Nevaralar, Surayda qizlari nomi. Surayda opamizning qizlari nomlaridan sarpolarimiz. Muhayyo qizlari nomi. Muhayyo qizlarining nomlaridan sarpolarimiz. Issiqqina bo'lib ko'ranib yotadilar. Joy namozlari. Sabina qizlari. Yuqorida aytganimizdek, ikki dunyo saodati diyor bo'lsin onajonim. Namozlarda duolaringiz ijobat bo'lsin. Ona duosi deyishadi boshqa toj bo'larmish. Ona duosi bo'yinga tumor. Har ikkalasin aylab g'animat bo'lgan onajonimiz duolari oltinlardan qimmat. Qolaversa, Surayopamiz so'zimiz so'ngida aytdilar, jannat onalarning poyida bo'lsa. Ayting, yomonlik, yomonlik tilarmi o'z farzandiga? Onajonim ranjitgan kim bo'lar axir? Siz dunyo turguncha turing onajonim boshimni toji. Umrimni bezaga bo'ling onajonim deydilar. To'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Hozir nevaralarim ham xudoga shukr namozxon, kiyalarim ham namozxon, qizlarim ham namozxon. Surayjonim aytyaptiki, ayajon, men boshlaman har hafta namoz o'qiyman hozirga o'tdi. Hammasi namozxon, arshinga xushma aydalar. Ilohim, Surayjonim katta qizi, hozir fonda namozlar ekirgan nasib qilsa qilib qo'yga kiradi. Tanishmirdi ikkinchi kelgan. jonini 40 mingga bo'lib tunlarni tonglarga ulagan onam oyni shuvlasiga dardini ilib Allohdan omonlik so'ragan onam bemehr dunyoga mehr ulashib qalblarga muhabbat to'shagan onam bugunni shukri ertani tinchi yo'lida duoda qo'llari tolmagan onam onajonimiz umringiz uzoq bo'lsin Rizqingiz butun martabangiz ulug' bo'lsin. Yuqorida aytganimizdek, bugun mana shu murodxonada tilaklarimiz ijobat bo'lib, 100 yoshlarda yuzlashganingizda farzandlar qurshovida bundanda baxtiyor ko'rish sizni nasib etsin. Tavallud kunlari 72 yoshlar bilan muborak bo'lsin aytaman. Keling o'sha 72 tomirdan iyib kelayotgan qaynoq niyatlarni onajonimiz muhtaram muxlislariga bildiring. Mana bugun hammamiz yig'ilib o'tiribmiz. Ayajon tug'ilgan kunlari kelasi yil bundan ham
Yaşlı kullarını kurayla öleyim. Ayım, kendinle öleyim ayırlar. Şu çakızını anlar bir yana. Toy git katı bızanma. Şunu ne kuleye git geldiler bana. Bunlar da yaşlı kullarını kursun öleyim. Hacıya borsuyla öleyim. Bana süresi indi ben öleyim. Sabır yurtla yurt öleyim. Buraya mı iyiyesin? Yaşlı kullarını kursun. Ayım ne yaşlı fazladan huzur kalavatını kursun. İyi yaşlı kullarınız fakat yaman kullarınız. Aşı ne uçsun öleyim. Hammanız da öleyim. Ayam ne yaxshi kulay yetkazsin mana shunday anamli. Ayjon hamisha boshimizga sog' bo'lsin. Ulog'im yurtimiz tinch bo'lsin, xonadonlarimiz obod bo'lsin. Hammamiz deb ulog'im faqat yaxshi kunlarni ko'raylik. Sizga ham katta rahmat aynali. Ulog'im kimki nima niyatlar qilgan bo'lsa hammamiz niyatlarimiz amalga oshsin shu yil. Xudoga shukr. Mana ikki bahor ko'ribdilar. Bundan ham yaxshi. Ana umrlari uzoq bo'lsin. Biz ham boshimizga sog' bo'lsin ulog'im. Hammamiz ham ayamni nevarali, chevarali bo'lib huzur ko'raylik. Hammaga shunga santilayman. Singillarimni ham hamma yaxshi tilaklarimni tilayman. Mana shu yangi yil bizaga omad, baxt, uyimizga quvonch, baraka olib kelsin. Hammamiz ulug'im buyuk to'y qilaylik. Hammamiz o'g'limiz qarab o'tiribdi. Yaxshi. Shularni chaqirib, nasibimizni o'zlarimiz o'tkazib beringlar. Ayamga sog'lik, tinchlik, hamma singillarimga omad tilayman. Oilaviy kuyovlarimga hammasiga. Yana bir bor mana shunday murodbaxsh qo'llar muborak bo'lsin. Xonadoningizda quvonch, totuvlik, tinchlik, baxt, rizq, fayz, barokat armasin. Yangi yil aytganlaridek opamiz hammamizga omadlik kelsin, ishlarimizga rivoj bo'lsin. Qolaversa, bugun Suroy opamlar niyat qilgandilar. Onajonim lazgilarga chiroyli o'ynaydilar. Keling dillarda armon bo'lmasin. Chiroyli qilib bir Xorazm lazgilarida onajonimizni o'ynatsak-da, so'ng albatta yakun yasasak.
Endi chiroyli ko'taringki kayfiyatni ko'rdim yuzingizlarda, mana shu kayfiyat yil davomida tark etmasin azizlar. Onajonimizni ham yuzlarda tabassum, lablarda kulgu arimasin. Mana shu guldastalarda ochilib hamisha guldek nozik bo'lib yursinlar. Vaqtingizlarga onajoningizlar sog' bo'lsin. Xonadoningizlarda yaxshi kunlar bo'lsin, yaxshi kunlarda siz azizlar izzatda, biz san'at ahli xizmatda bo'laylik. Qolaversa, bugungi unutilmas lahzalarni tarix zarvaraqlariga professional operator yigitlarimiz Mega Bravo Media studiyasi yigitlari bilan birgalikda hamkorlikda o'tkazdik. Azizlar, xayr demaymiz. Salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda yuz ko'rishguncha. Omon bo'linglar, onajonim, yana bir bor tavallud kuningiz muborak bo'lsin.